Assalomu alaykum barchaga. Demak, sizlar bilan IDC test kitobining yechimdan ko'rishda davom etamiz. Demak, bugun sonni tub ko'paytiruvchilar ajratish va ekub mavzularini o'rganib chiqamiz. Demak, bugun bolalar 3-mavzu birinchi test misollarini ko'rib chiqarganmiz. Demak, qaraymiz. Birinchi misolda aytayapti bizga. Demak, qaraymiz. Birinchi misolda 2200 sonini tub ko'paytiruvchilarga ajratib bering debdi. Qaraymiz. 2200 ni mana bunaqa 2, 11 kabi sonlarga maydalab berishimiz kerak, ya'ni tub sonlarda. Buni bo'lib o'tirmaymiz endi. 2200 degani 22 kere 100 degani. 22 ning o'zi esa 2 kere 11 degani 100 4 kere 25. Ya'ni hammasini tub sonlarga maydalashimiz kerak. 4 degani 2 ning kvadrati, 25 degani esa 5 ning kvadrati. Shunda 2 ga 2 ning kvadratini ko'paytirsam 2 ning kubi, 5 ning kvadrati va 11. Maqsad mana bu 2200 sonini tub sonlar qo'shib yozib berishimiz kerak. Shunda 2 ning kubi, 5 ning kvadrati 11. Javob bo'ldi ekan. Xo'p, ikkinchi misolda aytayapti. 48 ni 4 faktorialga bo'lib bering deb. Faktorial degani o'zi, misol uchun 4 faktorial degani bu 1 dan to 4 gacha bo'lgan sonlar ko'paytmasi, ya'ni 1, 2, 3, 4 ni beradi. 1 kere 2 2, 2 kere 3 6, demak 24 ga teng. Ya'ni necha faktorial bo'lsa, xuddi shungacha bo'lgan sonlar ko'paytmasini berar ekan. Demak, buni yozamiz. 48 taqsim 4 faktorial degani 24 ni berar ekan. Plus 12 ning 0-si. Biz bilamizki, har qanday musbat sonning 0-darajasi, har qanday sonning 0-darajasi 1 ga teng. Plus 0 faktorial 1 ga teng bo'ladi. Shuni yana faktorial hisoblaymiz deyapti. Xo'p, 48 24 ga bo'ladigan bo'lsak, 2 plus 1 plus 1 faktorial. Demak, bu javobi 4 faktorial chiqar ekan. 4 faktorial hisobladik. 24. Demak, ikkinchi misolimiz C javob bo'lar ekan. Xo'p, 3 ga keladigan bo'lsak, 36 va 60 sonlarning eng katta umumiy bo'luvchisini toping debdi. Eng katta umumiy bo'luvchi, ya'ni bu degani ekub degani. Endi qaraymiz. Ekubni topishda ham oson usullari bor. Biz misol uchun 36 va 60 sonlarni yozyapmiz. Xo'p, ekub degani ikkalasi ham bo'linadigan eng katta son degani edi. Endi qaraymiz. 36 nechalarga bo'linadi? Misol uchun 6 kere 6 qilsam bo'ladi. 60 ni 6 kere 10 qilsak bo'ladi. Mana bir xili qoldi. Lekin mana bu qolgan sonlar o'zaro tub sonlar emas. Ya'ni 6 bilan 10 o'zaro tub emas, ikkalasi 2 ga bo'linib qoladi. Shuning uchun buni yana maydalashimiz kerak. Ya'ni x ni ko'paytirsam 12 kere 3, bunga x ni ko'paytirsam 12 kere 5. Mana bu qolganlari o'zaro tub bo'lib qolsa, ya'ni 3 va 5 o'zaro tub sonlar, mana bu boshdagi son ekubga teng bo'ladi. Ya'ni hozir bu yerda ekubimiz 12 ga teng ekan. 3 B javob. To'rtinchi misolda deyapti, qaraylik. 90 va 91 ga ekub topib berishimiz kerak endi. 90 va 91 o'zaro ketma-ket kelgan sonlar. Shuning uchun o'zaro ketma-ket kelgan sonlar har doim o'zaro tub bo'ladi. Ya'ni ikkita mana bu son har doim o'zaro tub son ekan. O'zaro tub son degani ular ikkalasi birdan boshqa songa bo'linmaydi. Ya'ni ikkalasi ham bo'linadigan yagona son bu 1. Shularning uchun o'zaro tub sonlarning ekubi har doim 1 ga teng bo'ladi. Har doim 1 bo'ladi. Xo'p, keyingi hisoblaydi deyapti. Ekub 350 va 250 hamda ekub 36 va 20 hisoblashimiz kerak. Endi qarang mana. 350 ham, 250 ham ikkalasi ham 50 ga bo'linadi. Shuni yozsam mana. 350 degani bu 50 kere 7 degani. 250 degani bu 50 kere 5. Bir xildan tashqari qolayotgan sonlar 7 va 5 sonlar o'zaro tubmi? Ya'ni ikkalasi bitta songa bo'linmaydi. Demak, shu sababli mana bu 50 ekubiga teng bo'ladi ikkalasini. Ya'ni ikkalasining eng katta bo'luvchisi 50 bo'ladi. Endi 36 ham 27 ga bo'linadigan son topmoqchiman. Buni ham shunaqa qilsak topsak bo'ladi. 36 degani 36 ham 27 ham 9 ga bo'linadi. 9 kere 4 9 kere 3. Bani boshlab turaveradi, 9 turaveradi. Biz kichikroq songa o'tib oldik-da, endi mana qaranglar. 4 bilan 3 ga 2 4 bilan 3 2 12 da. Ya'ni ikkalasiga ham bo'linadigan son 12. Biz boshqa 9 ajratib qo'ygandik. Endi o'sha 9 bilan 12 ni ko'paytiramiz. 108 bo'lar ekan.
Bu degani 36 bilan 27 ni ekoki 108 ga teng. Ikkalasini qo'shamiz bo'ldi mana. 50 bilan 108 qo'shamiz. 50 ga 108 ni qo'shadigan bo'lsam 158 bo'ladi. Demak bu B javob ekan. Xo'p, 6-misolda aytyapti. Ikkita o'zaro tub sonlarning ekoki 108 ga teng. Bu sonlarning ko'paytmasi esa toping debdi. Demak, bu sonlarning ko'paytmasini topishimiz kerak ekan. Qarang. E'tibor beradigan joyimiz bor-da. O'zaro tub sonlar deyapti. O'zaro tub sonlar degani ikkalasi ham bitta songa bo'linmaydigan sonlar. Ularning ko'paytmasi 18, ya'ni ekoki 108 bo'ladigan bo'lsa, ko'paytmasini topishimiz kerak ekan. Ekoki aytyapti 108 ekan. Ekoki necha bo'ladi? Qarang. Ikkita o'zaro tub sonlarni ekoki har doim 1 bo'ladi. Ekoki bo'lsa, o'zi ikkita sonni o'zining ko'paytmasiga teng bo'ladi. Ya'ni ikkita o'zaro tub son ekokini hisoblamoqchi bo'lsam, ularning ko'paytmasiga teng bo'ladi. Chunki ikkalasi bo'linadigan son yo'qda, ikkalasini ko'paytirishga majbur bo'lamiz. Misol uchun 5 va 7 oladigan bo'lsam, 5 va 7 o'zaro tub sonlar. Ularni ekokini topishim uchun ikkalasini ko'paytiramiz. Boshqa iloji yo'q. 5 kara 7 barobar 35 bo'ladi. Shu sababli ham ekoki 108 bo'lib turgan bo'lsa, o sonlarning ko'paytmasining o'zi ham 108 ga teng bo'ladi. Ya'ni bu o'zaro tub sonlarda faqat. Xo'p, keyingi 45 sonining tub bo'luvchilari nechta? 45 sonining tub bo'luvchilari. Demak, u uchun mana bu bilan 45 ni bo'luvchilarga ajratib olamiz. 45 degani 5 kara 9 degani. 3 kvarati 5. Mana shu holatga tub ko'paytirib ajratgandan keyin mana bu pastda turgan sonlar, ya'ni asosda turgan sonlar, tub sonlar. Faqatgina shu tub sonlarga bo'linadi 45 soni, ya'ni 45 3 ga va 5 ga teng bo'lgan tub sonlarga bo'linadi. Qolgan bo'luvchilar tub son bo'lmaydi. Chunki qolgan bo'luvchilari shu 3 va 5 ni ko'paytmalari kelib chiqadi. Masalan 9 ga bo'linadi. 9 3 kvarat. 15 ga bo'linadi. 15 3 kara 5. Ya'ni tub bo'lgani mana bunaqa ko'paytirib ajratib chiqqandan keyin mana asosda turgan sonlar tub bo'luvchilar hisoblanadi. Ya'ni bizda hozir ikkita bor ekan. Hop, 8-inchi. Buni hisoblashimiz kerak. Demak, 1 ning ko'pi degani 3 ta 1 ni olib 1 1 ga ko'paytiramiz. 1 bo'ladi. 2 ning ko'pi 8, ya'ni 3 ta 2 ni olib 1 1 ga ko'paytiramiz degani 3 ni ko'pi 27 va 4 ning ko'pi bizda 64 beradi. Taqsim 2 ga 3 qo'shsam 5 ning kvadrati bo'ladi. Demak, qo'shib keladigan bo'lsak, 1 ga 8 9, 27 dan qo'shsam 36, 64 qo'shadigan bo'lsak 100 ekan. 5 ning kvadrati 25 ga teng. Demak, 100 ni 25 ga bo'lsam, javob 4 bo'lar ekan. Demak, 8 ning javobi C javobi ekan. Endi 9-misolda o'zi mana bunaqa kanonik ko'rishga ajratib beribdi o'zi. Ya'ni tub sonlarni maydalab bergan. Faqat shularni ekokini topib, ekobini topib, ikkalasini bir-biriga bo'lib beringlar deb. Ikkita son yozib olamiz mana. 2 ning ko'pi 3 ning kvadrati 5 ekan. B soni 2 ning kvadrati 3 ning ko'pi 5 ning kvadrati. Endi avval ikkalasiga ekok olamiz. Ekok olamiz. Ekok olish qoidasi bor, ya'ni ikkalasida ham bir xil borini katta darajasi olinadi, katta darajasi. Ekokda katta darajasi olinadi. Ya'ni 2 ning ko'pi 2 ning kvadrati bo'ladigan bo'lsa, biz 2 ning kubini olamiz. Ko'paytirilgan. 3 kvadrati 3 kubi bor. 3 ning kubi kattaroq, shuning uchun 3 kubini olamiz. 5 bor, 5 ning kvadrati bor. 5 ning kvadrati kattaroq. Ikki shunaqa olinadi. Ya'ni ikkalasida bir xilini kattasi olinadi. Bir xil bo'lmasa ham olinardi. Lekin bu yerda hozir bir xil bo'lmagan son yo'q. Endi ikkalasiga ekob olamiz. Ekob oladigan bo'lsam, ekobda ikkalasida bor bo'lishi shart va borini kichigini olamiz. Ya'ni 2 ning kubi bilan 2 ning kvadratidan kichkinasi bu 2 ning kvadrati. 3 kvadrat 3 kubi kichkinasi 3 kvadrati. 5 va 5 kvadrati bor, demak kichkinasi 5 ta o'ziga teng ekan. Endi o'rniga keltirib olamiz. Tepasini yozamiz. 2 ning kubi, 3 ning kubi, 5 ning kvadrati
Mahrajaga ko'pda yozamiz. 2 ning kvadrati, 3 ning kvadrati va 5 edi. Endi bitta bo'lamiz mana 2 ning kubini 2 ning kvadratiga bo'lsam javob 2 chiqadi. 3 kubini 3 kvadratiga bo'lsak 3 chiqadi. 5 ning kvadratini 5 ga bo'ladigan bo'lsa 5 chiqadi. 2 kere 3 6, 6 kere 5 30 ni beradi ekan. Ya'ni 30 degan javob bizada B javobiga. Xo'p, 10-misolda qaraymiz. n taqsim 6, n taqsim 8 va n taqsim 9 sonlari natural sonlar bo'lsa, n ning eng kichik qiymatini topib beraylik. Demak, qaraymiz bo'ldi. Mana bo'lgan paytimiz javob natural son chiqishi kerak ekanda. Natural chiqishi uchun natural butun son degani. Mana bu tepadagi n soni ham 6 ga, ham 8 ga, ham 9 ga bo'linishi kerak. Ya'ni bunday olib qaraganda umumiy maqsadda hammasiga bo'linishi kerak ekan. Demak, n teng degani mana 2 6 8 9. Ya'ni 6 ga ham 8 ga ham 9 ga ham bo'linadigan son. Avval 8 bilan 9 o'zaro tutson, to'g'rimi? Ketmaga kelyapti. Demak, 72 bo'ladi ikkalasi ko'paytmasi. 72 ni o'zi ham 6 ga bo'linadi. Shu sababli uchalasiga ham 2 72 ni o'zi bo'lar ekan. B javobiga. Xo'p, 11 da faktorial misol ketdi. Demak, 4 faktorial degani 1 dan 4 gacha sonlar ko'paytmasi, 6 faktorial 1 dan 6 gacha sonlar ko'paytmasi, 5 faktorial 1 dan 5 gacha bo'lgan sonlar ko'paytmasi. Demak, mana bunaqa bo'lsa bo'larkan qaraymiz. 6 faktorial teng. Bizda 4 faktoriallik bor. 4 faktorialga 4 faktorial 1 dan 4 gacha edi. Agar unga 5 ko'paytirsam 5 faktorial beradi. Keyin davomiga yana 6 ni ko'paytirsam, jami 6 faktorial qaytarib beradi. Yoki mana 5 faktorialni maydalab ko'ramiz. Mana 6 faktorialni 5 faktorial orqali maydalaymiz. 5 faktorial degani 1 dan 5 gacha. Agar unga 6 ni ko'paytirib qo'ysam, jami 6 faktorial qaytarib beradi. Shuni yozib olamiz. 30 plus 4 faktorial ko'paytirib 4 faktorial plus 6 faktorial uni yozamiz. Uni 4 faktorial kara 5 kara 6 taqsim 6 faktorial uni yozamiz. 5 faktorial kara 6 minus 2 kara 5 faktorial. Demak, suratda ikkalasi ham 4 faktorial bor. Shuni qavsdan tashqariga chiqarib olamiz. Mana 4 faktorial chiqarib olsak, birinchisidan qolyapti 30 plus 5 kara 6 qolyapti ikkinchisidan. Demak, bu ham 30 beradi. Mahrajda ikkalasida ham 5 faktorial bor. Shuni chiqarib olamiz mana. Xo'p, 6 minus 2 qolyapti. Xo'p, 30 ga 30 ni qo'shib qo'yadigan bo'lsak, 60 qolyapti. Endi qaraymiz. 4 faktorial degani 1 dan 4 gacha edi. 5 faktorial 1 dan 5 gacha. Shunda pastda bitta 5 qolib ketdi. Qolgan hammasi qisqarib ketadi. Ya'ni bu bilan buni qisqartirsam, javobimiz 5 chiqar ekan. 5 kara 6 dan 2 yozsam 4. Demak, 60 ni 20 ga bo'ladigan bo'lsak, javobimiz 3 bo'lar ekan. Xo'p. 12-misol. Sonini to'p ko'paytuvchilarga ajratib bering debdi. Demak, bolalar, mana buni hamma ko'chaga yozib berishimiz kerak. Ya'ni maydalab chiqishimiz kerak ekan. Yozib olaman. 6 faktorial plus 5 faktorial barobar. Ikkalasida ham 5 faktorial bor. Shuni qavsdan tashqariga chiqarsak, birinchisida mana bundan 6 qolib ketadi. Plus ikkinchisidan 1 qolib ketadi. Demak, 5 faktorial kara 7. Endi 5 faktorial degani bizada 1, 2, 3, 4, 5 edi va shunga bitta 7 ko'payadi. Demak, 1 deb yozib o'tirish shart emas. Ko'paytirsak ham, ko'paytirmasak ham hech narsa o'zgarmaydi. 4 degani 2 ni kvadratini beradi. Bu 2 bilan 2 ni kubini beradi. Kara 3 kara 5 ko'paytirib 7. Ya'ni 2 ning kubi 3, 5, 7 degan javob bo'lishi kerak. Demak, bu C javobiga. Xo'p, 13-misolda yana faktoriallik misol ketdi. Ikkalasi ham kichik qaysi? 6 faktorial. Shuni qavsdan tashqariga chiqarib turamiz. Birinchisidan 7 qolyapti. Plus ikkinchisidan 1 taqsim 5 faktorial. Demak, 6 faktorialni 5 faktorialga bo'ladigan bo'lsam, bitta 6 qolib ketadi. 6 kara 7 ga 1 ni qo'shadigan bo'lsam, 8 ekan. Demak, 6 kara 8 48 ni beradi ekan.
13 ga B javob. Hop, 14. 14 nima deyapti? Qarang. A va B natural sonlar uchun, demak, A ham, B ham natural sonlar ekan. Shu tenglik o'rinli bo'lsa, bizadan A plus B ning qiymatini topib berishimiz kerak ekan. U uchun qayli 72 ni asosi 2 va asosi 3 bo'lgan sonlar ko'rishni yozishimiz kerak ekanda. Shuni yozaman. 72 barobar 8 kere 9 degan. 8 degani 2 ning kubi, 9 degani 3 ning kvadrati. Shuni ular aytayapti, 2 ning A-si, 3 ning B-si deb. Demak, bu yerda mos tenglashtiramiz. A barobar 3 ga, B barobar 2 ekan. A ga B ni qo'shib qo'yadigan bo'lsak, demak 5 chiqarganda 19 ekan. Xo'p, 15 2 ko'p 25 va 40 ko'paytirilgan 2 ko'p 25 va 40 deb. Qarang, bu formula o'zi. Ya'ni ikkita sonning 2 ko'pini shu ikkita sonni 2 ko'piga ko'paytiradigan bo'lsam, mana ikkita bir xil sonni 2 ko'pi bilan 2 ko'pini bir-biriga ko'paytiradigan bo'lsak, shu boshdagi sonlarni ko'paytmasi teng bo'ladi. Endi bu yerda ham xuddi shunaqa bo'lyapti. Qarang, 25 va 40 ni ikkalasam 25 va 40. 2 ko'pi bilan 2 ko'pini ko'paytiradigan bo'lsam, shu ifoda teng bo'lar ekan 25 ko'paytiruv 40 ga. Demak, 25 ga 40 ko'paytiradigan bo'lsak, javobimiz 1000 bo'lar ekan. 15 C javob. Hop, 16 hisoblab beraylik debdi. Ya'ni 120, 168 va 248 sonlarning 2 ko'pini hisoblab berishimiz kerak ekan. Ne hammasi bo'linishi kerak ekan. Hop, keyin hisoblab ko'ramiz. To'p ko'paytirib ajratib ko'ramiz. 120 ajratib ko'raman. 2 kere 60, 2 ga bo'lsam 30, 2 ga bo'lsam 15, 3 ga bo'lsak 5, 5 ga bo'lsam 1 qolar ekan. Hop, 168 sonni ajratib ko'ramiz. 168 ajratamiz. 2 ga bo'lsam 84, 2 ga bo'lsam 42, 2 ga bo'lsam 21, 3 ga bo'lamiz endi 7, 7 ga bo'lsam 1 bilan tugar ekan. Va oxirida 248 ajratishimiz kerak. 2 ga bo'ladigan bo'lsam 124, yana 2 ga bo'ladigan bo'lsam 62, 2 ga bo'ladigan bo'lsam 31, 31 ga bo'ladigan bo'lsak, javobimiz 1 bo'lar ekan. Endi shularni hammasini bir sirga yoza olamiz. 120 teng 2 dan nechta bor? 1, 2, 3. 3 da 2 bor. Va 3 bor, 5 bor. 168 yozamiz. 2 dan 3 ta bor. Bitta 3 bor, bitta 7 bor. Va 248 yozadigan bo'lsam, 2 dan 3 ta bor va bitta 31 bor ekan. Endi uchalasiga 2 bo'layotgan paytimiz uchalasidan bor bo'lish kerak. Ya'ni asosdagi son uchalasidan bo'lish kerak. Bu faqatgina 2 soni bor. Mana qaraylik, 3 bo'larda bor, lekin bunisida yo'q. 5 bunda bor, qolganlarda yo'q. Hammasida bo'lishi shart. Hammasida bo'lib turib, ilkiga o'shalarning kichik darajasi olish kerak, kichik darajasi. Ya'ni 2 ning kubi, 2 ning kubi, 2 ning kubi. Demak, hammasi teng ekan. Bittasini olsak bo'ldi. Javob 2 ning kubi, ya'ni 8 ga teng ekan. 17 da 2 kök 180, 120 va 630 sonlarni shularni 2 kubiga bo'lib berishimiz kerak ekan. Endi katta sonlarni maydalab olgan yaxshiroq. Ya'ni qanaqa maydalaymiz? Mana 180, mana 420 va 630. Uchalasi ham bo'linadigan sonlarni topib olishim kerak. Misol uchun, oxirida hammasida 0 bor. Demak, uchalasi ham 10 ga bo'linadi, aniq. Endi u yo'q deb tursam, bizda qolyapti 18, 42 va 63. 18, 42 va 63 sonlari har bir 3 ga bo'linadi. Har bir 3 ga bo'linadi. Demak, 180 ni 30 kere 6 qilasam bo'lar ekan. 420 ni 30 kere 14 qilasam bo'lar ekan. 630 ni 30 kere 21 qilasam bo'lar ekan. Mana bir xil son ajratib olganimizdan keyin mana bular o'zaro topib qolish kerak. Ya'ni 6 ham, 14 ham, 21 ham, uchalasi ham bitta songa bo'linmaydi. Misol uchun 6 2 bilan 3 ga bo'linadi, lekin 14 3 ga bo'linmaydi. 21 2 ga bo'linmaydi.
Uchalasi ham bo'linmadimi? Demak, uchalasi o'zaro tub sonlar bo'ladi. Shuni ajratib olgan paytimiz mana bu qolib ketgan qismi i kub deyiladi. Ya'ni hammasidan ajratib olgan butun sonlarimiz i kub bo'lar ekan. Demak, mana bir yozib qo'yishim mumkin. 30. Endi i kub qanaqa topiladi desak, biz mana bu kichkina sonchaga topsam bo'ladi. Ya'ni 6, 14, 21 ga i kub topsak bo'ldi. Uchalasiga ham bo'linadigan eng kichik son 42 da. Qarang, mana bu uchalasi i kub topdim 42. 30 ga ajratib qo'ygandik. Shuni ko'paytirib qo'ysam, i kub kelib chiqadi. Mana i kub degani demak 30 ga 42 ekan. Buni hisoblab qo'ysam bo'ladi. Birdan yozsak ham bo'lar ekan. 30 ga 42. Demak 30 da qisqaradigan bo'lsa, javobimiz 42 bo'lar ekan. Demak 17 ga B javob bo'lar ekan. Xo'p. Qaysi javobda o'zaro tub sonlar juftligi berilgan? Ya'ni o'zaro tub sonlar degani ikkalasi bir-biriga bo'linmasi kerak. Uni aniqlash oson yo'li bor, qaraymiz. Misol uchun A javobda o'zi bo'lib qolar ekan hozir. Nimaga? Chunki 19 tub sonda 19 o'zi bo'linsa yo 1 ga, faqat 1 ga bo'linadi yoki 19 ga bo'linadi. 1 ga hamma sonlar bo'linadi. Demak, biz 19 ga bo'linadimi yo'qmi tekshirib ko'ramiz sherigini. Ya'ni 77 19 ga bo'linadimi? Yo'q. Demak, 77 va 19 o'zaro tub sonlar. Yana qolganini tekshirib ko'ramiz. Misol uchun, mana bular nega bo'linmayapti? O 169 degani nechaga bo'linadi? 13 ning kvadrati degani, demak 13 ga bo'linadi. 182 ham 13 ga bo'linadi. 182 degani 13 kara 14. Demak, mana bu ikkalasi ham 13 ga bo'linib qoldimi? Demak, bular o'zaro tub son emas. Misol uchun, 55 ga bo'linishini bilaman. 5 bilan 11 ga bo'linadi. 132 aniq 5 ga bo'linmaydi. Lekin 11 ga bo'linib qolishi mumkin. Tekshirib ko'ramiz. Tushunarlimi? 132 soni 11 kara 12 degani. Demak, 132 ham 55 ham 11 ga bo'linar ekan. Endi 177 raqamlarni qo'shsam 15 ga 15 chiqyapti. Demak, 3 ga bo'linadi. 141 raqamlarni qo'shsam 6 bo'lyapti. Demak, bu ham 3 ga bo'linadi. Demak, yagonagina son 77 bilan 19 bitta songa bo'linmaydi. 18 A javob ekan. Xo'p. 27 va 36 sonlarning eng kichik umumiy karralisini toping. Ya'ni eng kichik umumiy karralisi degani bu bizada i kub degani ekan. Yana buni maydalab o'tirmayman. Oson-osonlar topamiz mana. 27 ni yozib olaman. 36 ni yozib olamiz. 27 ham 36 ham bo'linadigan son. Maksimum kattaroq 9 ga bo'linadi ikkalasi ham. 9 kara 3, 9 kara 4. Endi 9 bir qozon turaveradi. Biz 3 va 4 ga i kub topamiz. 3 va 4 ga i kub 12 bo'ladi. Endi o'sha 12 ga ajratib qo'ygan 9 ni ko'paytirib qo'yadigan bo'lsam, ya'ni 9 kara 12 108 bo'ladigan bo'lsa, mana shu javob 27 va 36 ning i kubga bo'ladi. Ya'ni 108. Xo'p. 20 da nima deyapti? 10 va 15 kesmada nechta o'zaro tub sonlar juftliklari mavjud? 10 va 15 kesmada hamma son yozib degan. Ya'ni misol uchun 10 deb yozgan, 11 deb yozgan, 12, 13, 14. Demak, 10 dan 15 gacha bo'lgan sonlar yozib olindi. Shular orasida nechtasi o'zaro tub, ya'ni ikkalasi bir-biriga bo'linib qolmasi kerak degan. Xo'p, buni mana qilamiz. Demak, qarang. Ikkita ketma-ket kelgani har doim o'zaro tub bo'ladi. Ya'ni birinchi 10 bilan qolgan sonlarni tekshirib chiqamiz. 10 va 11 o'zaro tub son, chunki bitta songa bo'linmaydi. 10 bilan 12 ikkiga bo'linib qoladi, olmaymiz. 10 va 13 ikkalasi ham bitta songa bo'linmaydi. 10 va 14 ikkiga bo'linib qoladi. 10 va 15 5 ga bo'linib qoladi. Demak, 10 bilan bo'ladigan boshqa tub son yo'q ekan. Endi 11 bilan 12 o'zaro tub son. 11 bilan 13 ham o'zaro tub son. 11 bilan 14 ham o'zaro tub son va 11 bilan 15 ham o'zaro tub son. Chunki 11 o'zi tub son edi, faqat 11 ga bo'linadi u. Endi 12 ga yetib keldik. 12 bilan 13, 12 bilan 14 2 ga bo'linib qoladi. 12 bilan 15 3 ga bo'linib qoladi. Shuning uchun 12 da boshqa yo'q ekan.
13 ga keldik. 13 bilan 14 o'zaro to'qson. 13 bilan 15 ham o'zaro to'qson ekan. Endi 14 ga keldik. Oxirida mana 14 bilan 15 ham o'zaro to'qson ekan. Endi shu chiziqlar sanasam nechtalik kelib chiqadi? Demak, bitta, ikkita, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ta. Ya'ni shu oralikda 10 ta o'zaro to'qson bor ekan. Videolarimiz manfaatli bo'layotgan bo'lsa, iltimos kanalimizga obuna bo'lib qoling.